Hurmatli teletomoshabinlar, dasturlarimiz davom etadi. Ma'lumki, sanoat rivoji barqaror energetikaga bog'liq. Shu bois bugun yurtimizda bu ikki sohani mutanosib rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Birgina 2023 yilda mamlakatimizda 4600 ta sanoat korxonalari ishga tushirildi. Sanoat 6% o'sib, 656 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Ularning barchasi yoqilg'i energiya resurslariga bo'lgan talabni yanada oshirib bormoqda. Bu esa albatta sohani yanada rivojlantirish, yangi tarmoqlar qurish, mavjudlarni modernizatsiya, rekonstruksiya qilishni talab etadi. Hamkasbimiz Qoraqalpog'iston Respublikasida tizimda amalga oshirilayotgan ishlar haqida hikoya qiladi. O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yildagi tegishli qaroriga muvofiq tashkil etilgan. Aksiyadorlik jamiyati O'zbekiston Respublikasining magistral elektr tarmoqlaridan foydalanish hamda ularni joriy va kapital ta'mirlash, sanoat hamda urbanizatsiya taraqqiyoti manzillariga muvofiq rivojlantirish, mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan va qisman qo'shni davlatlardan import qilinayotgan elektr energiyasini yuqori kuchlanishli tarmoqlar orqali taqsimlovchi elektr tarmoqlariga yetkazib berish, qo'shni davlatlarning elektr energetika bilan hamkorlik qilish, shu bilan birga sohada qurilish, montaj, modernizatsiya, rekonstruksiya ishlarini amalga oshirish bilan shug'ullanadi. Bugungi kunda O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tarkibida 85 ta yuqori kuchlanishli past stansiya va 12 ming kilometrdan ziyod 220 va 500 kilovolt kuchlanishli magistral elektr uzatish tarmoqlari mavjud. Tan olib aytish kerakki, mustaqillikning chorak asri davomida elektr tarmoqlari va past stansiyalarda jismonan va ma'nan eskirgan elektr uskuna jihozlari deyarli almashtirilmagan, faqat joriy va mavsumiy ta'mirlangan. Oxirgi 6-7 yilda esa xalqaro moliya institutlari mablag'lari jalb etilib, yirik investitsiya loyihalari, bundan tashqari davlat xususiy sherikligi asosida o'nlab loyihalar amalga oshirilmoqda. Keling, aniq raqamlarga to'xtalaylik. Aksiyadorlik jamiyati tomonidan 2023 yilda barcha moliyalashtirish manbalari hisobidan 17 ta yirik investitsiya loyihalarini amalga oshirilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2024 yilda 23 ta investitsiya loyihasini tashkil etadi va bu reja joriy yilda bajarilmoqda. Yildan yilga mavsumdan mavsumga oshib borayotgan ehtiyojni qoplash uchun hali ko'plab elektr qurilma jihozlarini yangilash, muhimi to'g'ri ekspluatatsiya etilishi, zamonaviy, ixcham, raqamli texnologiyalar asosida ishlaydiganlarga almashtirilish lozim bo'ladi va bu ishlar amalga oshirilmoqda. Xo'sh, Qoraqalpog'istonda bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Qoraqalpog'iston magistral elektr tarmoqlari filialining tasarrufida 220 kV kuchlanishli 2 ta, Qoraqalpog'iston va Beruniy hamda 110 kV kuchlanishli texnologik past stansiyalar mavjud. Ushbu past stansiyalarning jami o'rnatilgan quvvati 580 megavolt amperni tashkil etadi. Beruniy past stansiyasi 1994 yili ishga tushirilgan bo'lsa, сол 2021 жылға шекем міне 125 мегаватт амперлік қуаттылыққа ие бір трансформатор істеп тұрды. 2021 жылдың басында январь айында бұл жерге захирадағы резерв екінші трансформатор қойылды. Бұл дегені біздердің Қарапақстан республикамыздың түсілік районларын қосымша электр қуатыменен тәмірлеу мүмкіншілігіне толық ие екендігімізді білдіреді. Ондан тысқары Беруни пас станциясын тәмірлеуші Беруни хава линиясының ұлыма ұзынлығы 157-62 километр болған болса, бұл 2022 жылы 36 километрына ірі оңлау жұмыслары алып барылды. 2023 жылы 46 километрына ірі оңлау, әмде осы 2024 жылы апрель айынан бастап 40 километр бөлегін ірі оңлау жұмыслары. Бұл не дегеніміз? Ірі оңлау жұмыслары бұл жердегі мүддеті өткен эксплуатация қылуға жарамайтын изоляторларды алмастыру, керек болса сымларды алмастыру, жерге ығалық шор ұрмау үшін изоляция жұмысларын алып бару, һәм тағы басқа жұмысларды алып бару болып есепланады. Мысал үшін филиал тасарруфыдагы 220 кВт күчтәнешле Ел Беруни электр узатыш хава тармагының узынлыгы 157-160 км болып, жарый елда оның 40 км мүкәммәл тәмир рәҗәсәге кертелгән ва бу эшләр хәзердә амалга ашырылмакта. Бундан ташкары 2024 ел яз маусымыга тәйярлык, мавҗуд трансформаторларның соуч тизмының сазлыгы, шу белән бергә тармак ва подстанция җиһазларын тепловизор күрегедән үткәзеш, аныкланган кемчилекләрне бартара бетиш эшләре бажарылмакта. Мен шу карханада 30 елдан бери 2094 елдан бери мехнат кылып келяпкан. Бу жерде хәзерге икте трансформатор эшләп турыпты. Битте икте линиябыз бар, 220 кВт линия.
Biruni, Taxetaş ısıqlıq elektrik stansiyasına 220 kilovat keladi. Bizlərin hazırki yumuşumuz əhalini elektrik enerji üzlüksüz elektrik enerji ilə təminləş. Məndə hazırki paytdə ikki transformatorumda 50 megavattdan moşnus alıp durdu. İşləp durğan liniyalarından mana hudud elektrik tarmaqları 4 gül liniya 4 gül rayonu aladı. Hudud elektrik tarmaqları sanat 110 kilovolt həm də liniya bir bazar 1 110 kilovolt. Hazırki alıp durğan nagruzkalarımız 4 gül 40 megavat nagruzka aladı bizdən. Sanat 30 megavat həm də liniya bir bazar adin 110 kilovoltumuz 30 megavattan alıp durdu. Bizlərin bir yerdəki vəzifəmiz işçi xadımların birgəlikdə şu ahalıqa həm də hududlərgə elektrik energiyanı sifətli yetkəzib biriş. Şunindik, barcha pastansiyalarda tunukun navbatçılık təşkil etilgən. Aynı paytda pastansiyalarının estetik kıyafasını yaxşılaş işlere amalga oşarılmaqda. Şunindik, pastansiyalar atrafıda yeşil məkan loyihası doyurasıda obodonlaştırış ve kökələm zorlaştırış işleri ham amalga oşarılayabdı. Biz Özbekistan Milli Elektrik Tarmaqları Aksiyadarlık Cəmiyyəti təsarrufidagi 86 da yukarı güçlənişli pastansiyalar 225-200 kilovolt ve 10 bin kilometreden ziyad liniyalarda navbatdan tashqari ko'rik, ta'mirlash, sozlash ishlari olib borilyapti. Bu joriy va mukammal ta'mirlash ishlari rejalashtirilgan va yozgi mavsumga tayyorgarlik ishlari bo'ladi. Shu bilan birga bahor mavsumida pastansiyalarning energetika obyektlarining estetik qiyofasini yaxshilash, bu obodonchilik, ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirilyapti. O'sha prezidentimiz tashabbusi bilan ilgari surilgan yashil makon milliy loyihasiga o'zimizni hissamizni qo'shish uchun o'sha energetika obyektlarimizni atrofini yashil bog'larga aylantirish yuzasidan tegishli ishlarni amalga oshiryapmiz. Misol uchun mana hozir Qoraqalpog'iston Respublikasining 220 kilovolt kuchlanishli Beruniy pastansiyasidamiz. Beruniy pastansiyasida ham aynan shunday ishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari metal konstruksiyali tayanch ustunlariga bo'yoqlar tortish va shunga o'xshagan obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlarini amalga oshiryapmiz. Energetika tashkilotlari o'z bino va inshootlarda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini o'rnatish bo'yicha ham ilg'or hamda namuna e'tirofiga sazovor. Misol uchun, aksiyadorlik jamiyatining barcha ma'muriy bino va inshootlariga umumiy quvvati 590 kilovatt bo'lgan 21 ta kichik quyosh stansiyalari o'rnatildi. Aynı paytda barcha energetiklar uchun ta'mirlash, sozlash ishlari kelgusi mavsumlarga tayyorgarlik ishlari boshlandi. Shu jumladan O'zbekiston Milliy Elektr tarmoqlari tasarrufidagi barcha pastansiya va yuqori kuchlanishli elektr tarmoqlarida liniya xizmatlari, pastansiya xizmatlari navbatdan tashqari nazorat ko'riklarini o'tkazmoqda, undan tashqari joriy va kapital ta'mirlash ishlarini amalga oshirmoqda. Bu ishlar qanday amalga oshiriladi? Teplovizor ko'rigidan elektr uskunalar va jihozlar o'tkaziladi. Qaysi kontaktlarda, o'sha ulanmalarda qizishlar aniqlansa, tuzatiladi. Ayni paytda O'zbekiston Respublikasida mana iste'mol hajmi keskin kamaydi, nisbatan kamaydi va ob-havo sharoiti juda mutadil. Bu paytda o'sha elektr tarmoqlarini ta'mirlash, sozlash, mavsumlarga tayyorlash ishi har doim bo'lib kelgan. Mana shundan unumli foydalanib aynan barcha kuch va resurslar safarbar etilgan. Shu bilan birga O'zbekiston Milliy Elektr tarmoqlari tasarrufidagi yuqori kuchlanishli pastansiyalarda mavjud transformatorlarning yoz mavsumiga sovutish tizimi bir qator ko'zdan kechirilib, tegishli tuzatish ishlari, ta'mirlash ishlari amalga oshirilyapti va 2024-25 yil kuz-qish mavsumiga tegishli ishlar amalga oshirildi. Demak, xulosa shuki, magistral elektr tarmoqlaridagi vazifalarni jadal sur'atlarda sifatli tarzda bajarish, bu orqali mamlakatimizdagi elektr ta'minoti ishonchligini oshirish lozim. Shuningdek, iste'molchilarning o'sib borayotgan talablarini qondirish, yirik sanoat korxonalaridan tortib o'rta va kichik biznes vakillari rivoji uchun ishonchli elektr ta'minot yaratish jarayoniga o'z hissasini qo'shish magistral tarmoqlarga xizmat ko'rsatuvchi mutaxassislar oldida turgan vazifadir. Bir so'z bilan aytganda, sohada raqamli iqtisodiyot unsurlarini amaliyotga tatbiq etish, tejamkor, samarador va tezkor ijtimoiylar asosida vatanimiz taraqqiyoti, xalqimiz farovonligi yo'lida amalga oshirayotgan ishlar majmuidir.